Xo'sh, o'tgan safar test drive qila olmagan edik. Mana BYD Song hamma yaxshi ko'radigan mashina, hozir O'zbekistonda narxi 42.000, 43.000 atrofida sotiladi. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, arzonroq narxlarda olib kelish imkoniyatiga egamiz. Mana mashina. Ruli lekin dahshat ekan, ishoninglar. Rulmisan, rul ekan. Bu yerda to'sib qo'yishibdi-yu. Xo'sh. Tak, mana orqaga qaranglar kameralarni. O, tepadan mana ko'rishingiz ham mumkin. Dahshat-ku, ha? Menga misol uchun yoqdi mashina. Mashinamisan, mashina ekan. Ovozi ham yo'q. Orqada BYD Yuan Plus turibdi. Xolisi mana Song bor. Bular hammasi bizga podzakazga kelyapti. 2 oy muddatda kelyapti. O'shaning uchun ham o'tgan safar mashinada esingizda bo'lsa, olgan edim. Chunki mashinadan tushirish imkoniyati bo'lmagan edi. Zaryada o'tirib qolgan ekan 2 oy muddatda kelganligi uchun. Timbo'li sovuq ham bo'lgan Xitoyda o'sha payt. O'zimizda ham bilasizlar. Anomal sovuq bo'lgan edi. O'shaning uchun qalay mashinaga necha? Lekin mashina cho'tki ekan. Endi hozir men bitta buni anaqasini tekshirib ko'rsam bo'ldi. O'tgan safar vaqtdan bo'lmadi, ikkin. Oo, lekin cho'tki ekan. Mana mashina. Yumshoq. Cho'tki mashina lekin ishoninglar. Rimga o'tkazilmagan, shuning uchun chingillayapti. Gentr addihayt, bratan. Realni. Gentra damini oladi. Equinox bilan bir xil bo'lsa kerak adashmasam. Lekin rulini cho'tki qilibdi lekin. Ruli juda ham yumshoq. Equinoxda qanaqa edi? Esimdan joy chiqdi. Ko'ramiz. Equinox ham bor, minib ko'ramiz. Lekin bunaqa emas 100%. Xitoy mashinasi nomer 1. Bekorga o'sha BYD emas ekan-da. Mana. Orqaga ketishlari, mana polni. Ya lekin umuman chustit qilmayapti yamalani. Qilgan bilan bunga bildirmayapti. Sidinalar mo'shni ekan, qaranglar. Jon unaqa men unaqa tushuntirib bera olmayman, lekin panorama lyuk. Tak, mana ko'rishimiz mumkin. Mashina cho'tki. Ishoninglar, dahshat. Mana. Hozir bitta tushib ko'rsataman. Naryoda Yuan turibdi, uni ham ko'ramiz. Ozgina video cho'zilishi mumkin, lekin mashinamisan, mashina ekan. Ishonaveringlar. Bekorga BYD hozir nomer 1 bo'lmapti de Toshkentda. Tay orqalari xira ko'ra olmayman uncha, lekin men bittadan ko'rsa bo'ladi, qaranglar. Dahshat. Egalari ham shotdi, bemalol. Hozir bitta narsa ko'rsataman, uni ko'rgan bo'lsanglar, generator turibdi. Bo'ldi, hozir men bitta qo'yaman. Xo'p, xo'p, xo'p. Hozir Yuan Plus qilamiz hozir, men qo'yaylik. Mana shunday qo'yib qo'yaman bo'lmasam. Tak. Mana bu knopka o'chiradim mashinani. Ana mana sen. Endi bitta Yuanni ko'raylik, ha? Bu Yuan. O'chirmayman videoni, bemalol ko'rsanglar bo'ladi. Bu Yuan ekan. Yuan Plus. Rangini ko'rdinglarmi qanaqa ekan? Xullas, mana bunaqa tortamasdi, bunday bosasizlar mana. Hamma narsa elektronik. Tak, o'sha knopka. Voy, mana sizlarga. Tak, buniki qanaqa ekan buni? Tak, PGD-ga tushdi ana. Ketdi bu bilan ham. Oo, mashinani qaranglar, tepada mana lyuk ochilgan. Bunda ham taxminan 28.000 deyishdimi? To'liq ma'lumotni pastda qoldiraman. Bemalol narxlari bilan tanishib chiqsangiz bo'ladi. Mana bu ochadim eshigini mana. Please close the door. Ana, eshigini yoping iltimos dedi Xitoylik opamiz. Qalay ekan mashina, lekin kak sportivniy richaglar qo'yib qo'yishibdi mantiki. Qoyilligim. Bu sal. Agar bilmadim, sal joskiroq emasmi? Qaydaganlar bormi? Sal joskiroq ekan, sal bilindi. Ja unaq ko'p emas, mana bitta ko'rinmoqda orqada loy, chunki bugun keldi. Tak, sal, ha? Hatto shunaqami ekan. Rul bir xil ekan. Lekin bunda boshqacharoq ekan, sportivniy rul bo'lganligiga. Misol uchun menga bu yoqdi. Vida. Oo, yo'q. Xato gapirmayman. Uzr. Trekkerdan 100% aytaman yumshoq ekan. Trekkerdan yumshoq. Chunki trekker haydaganman o'zim. Ya bir xil. Sal agar joskiroq bo'lmasa, agar trekker BYD anaqaga so'ngga nisbatan bu sal joskiroq emasmi? Menga shunaqa tuyuldi, yana bilmadim. Menga shunaqa tuyuldi. Juda loy orqa ko'rib bo'lmayapti.
Orqadan labo kelyapti. Lekin chotki mashinali ekan. Hammamizga nasib qilsa, mana buni YouTube'ga ham qo'yamiz, xudo xolasa endi Instagram'ga ham qo'yamiz. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, hozir buni zaryadlaydigan bitta generatorimiz bor, inverterni uni ham bitta ko'rsatib o'tib ketaman. Endi nobodo uyoq-buyoqga ketadigan bo'lib qolsanglar, tog'poqqa ham olib ketadigan variant, endi o'zi elektromobil uchun emas, lekin uylarga, kvartiralarga ham, domga ham qo'yib qo'ysanglar bo'ladi, podizga qo'ysanglar zaryadini to'ldirib. Zaryadini mamani zaryadga qiladi, domlarda svet o'chib qolganda elektr energiya berib turadi. Ana. Xullas yomon emas. Tak qani. Tak bu. O mana parkovkani bosdik. Mana men buni bitta bossanglar. Mana hammatida barlari. Lekin chotki mashina ideal. Просто orqasi mana qaranglar to'g'riroq ekan. O'zingizlarga ham ko'rsataman. Bitta. Mana orqasi ham to'g'ri ekan. So'ng uzunroq edi. E'tibor bergan bo'lsanglar, ana orqasini qaranglar. Lekin yomon emas. Endi trekkerdan ancha yaxshi. 100%. Yumshoqligi ekan, yaxshi ekan, lekin BYD. Yuan plus. Kimga shunaqa mashinalar kerak bo'lsa, pastda nomerlarni yana bir marta aytaman. Qoldirdik, telefon qilsanglar bo'ladi. Zakazga 2 oy muddat topib beramiz. Xohlasanglar Leap Motor, xohlasanglar BYD, xohlagan Xitoy mashinalari, farqi yo'q. Koreyadan ham elektrik gruzovikli olib kelish imkoniyatimiz bor.